O'zbekistonda ixtiro. Do'stlar, qaranglar, ey. Ova. Qaranglar. Operativlik. Ova. Voy, ko'ryapsizlarmi? Mazzaligini qaranglar, ey. Shuni olasan. Ova. Do'stlar, O'zbekistonda ixtiro, qaranglar. Bunaqa ixtironi faqat o'zbeklar o'ylab topadi. Bu nima deydigan bo'lsalar, do'stlar? Voy, дробилка ni endi ishlatayotgan paytingda endi qo'shning portalga yozib yuboradi: "Uyimni chang qilib yubordi, mollarim o'lib qolyapti, qo'yim nima qilib qolyapti" degan gaplar bo'lmaydi, do'stlar. Shuni bitta salafanni olasizlar, 20 000 so'mga, shuni og'ziga bekitasizlar, shaloppa aytib ichiga solsalaring, упаковка qilib tayyor qilib beradi. Shuni olasiz, somonxonaga olib kirib, sekin salafanni olib beraverasiz. Do'stlar, ixtironi o'zimiz o'ylab topdik, lyuks kopiya qilib internetdan. O'shuning uchun layk qo'yib, o'xshagan bo'lsa, молодец yozinglar. Xudo xohlasa, ishonchli, garantiyali дробилка lar nechi pul bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti, necha qavatli nimasi bor, nechta qolipi bor, hozir дробилка larni полный yasaydigan ustalarni oldiga kelganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Man Javohir bo'laman. Shu дробилка ni boshladik, xudo xohlasa, yangi boshladik, xudo xohlasa, narxlarni yengil qilib chiqarib beramiz. Ya narxni ham mana shu gumbillar deydigan arzon qilib yuborishdi. Sabab ko'p qismini o'zlari kelishadi. Gohi дробилка chilar bilan mana bu lazer ham qo'yib qo'yishdi. Lazerni ba'zini bir baloda ishlatib qilib, uvillatib kesib beradigan anaqa kompyuterli kesadiganni qo'yib berishdi. Javohir uka, endi дробилка larimiz ne kilovati har xilmi yo bir xilmi hammasi? Kilovat hozir bir xil. Bir xil kilovatli. Motori qanaqa endi buni nimasi? Motori alyuminligi bor, misligi bor. Alyumin yo misligi bor. 6,5 kilovat, 3,5 оборот yozilgan. O'zimiz отмотка qilamiz shu yerda. 15 yildan beri отмотка qilamiz. Отмотка ni motor 4 kilovatga beramiz motorni. 4 kilovatga. To'liq quvvat 4 Bu kilovat. o'zilar отмотка qilganlarmi yo bu Yo'q, bu Xitoydagi? yangi Xitoydan keladigan motor bu. Ha, bular yangi Xitoydan Yangi kelgan. Xitoydan keladi. Mabodo bir narsa bo'lib qolsa ham yangilab Xudo beraverasizlar. xohlasa, motorga garantiya hamma yo'g'i bor, запчасть i. Hozir uni ham ko'rsatib o'tamiz. Simidan tortib hamma запчасть igacha bor. Do'stlar, eng asosiysi bu yerda qiladigani 4 kilovatli nima, bular mana o'zlari motor ustalari, shuning sababdan motorni ham zo'rini qo'yib berishgan. Xo'p, endi дробилка mizda 4 xil nima bor? Necha xil nima bor? 4 xil насадка si bor, сетка si. Bu bug'doyni u holatga keltirib beradi. Buni hozir ishlatib ko'rsatamiz. Ko'rsatamiz. Bu yorma holatga keltirib beradi. Makkani, so'tali makkani bu molboq qilib chiqarib beradi. Bu somonni mayin qilib, qo'yboq qilib chiqarib beradi. Qo'yboq qilib chiqarib beradi. Mana do'stlar, 4 xil насадка, bunisi bosh bir xil ekan, o'nim bilan, ha. Buni olib turaveraylik. 4 xil насадка ekan. Mana 4 xil tayyor qo'yilgan, ha. Mana do'stlar, mana bu o'ylagan narsamiz bu nima qo'yganimiz yo'q. Shuni без nima? Mol bob qilib beradi-da, endi to'g'rimi? Насадка qo'ymasa. Насадка qo'yilmasa yirikroq chiqadi, molboq bo'ladi. O'ziniki bilan 5 xil. O'zi shundoq chiqarsa ham bo'ladi. Ha, uni Ho'l chiqarsa. poyani, ho'l narsalarni, poxollarni shundoq o'zi насадка qo'ymasdan chiqarsa ham o'zi bemalol mol yeydigan qilib chiqarib beraveradi. Mana do'stlar, bu o'sha xohlasangiz buni qiling, xohlasangiz bug'doy qiling, xohlasangiz somon qiling mana. Kelinglar do'stlar, endi bittasini ko'rsatib keling mana. Mana bug'doyniki mana. Bug'doyni qana mayda qilib beradi, bitta uling, operator tozib turing, qochib turing. Do'stlar, operatorimiz yaxshi olyaptimi, yo'qmi? Layk qo'yib, kommentariy yozib qo'yinglar. Xudo xohlasa shu bo'ydoq bolani uylab olsa yaxshi bo'lib ketadi, do'stlar. Xo'p, bu manu сетка da chiqyapti, yorma holatda, makkani Yorma holatda chiqarib chiqarib beradi. beradi. Bitta ulinch ko'raylikchi. Bitta заслонка sidan mana ochib qo'yilaveradi. O'zi chiqaraveradi. Vakili operator uni ko'rsatdi, ishlatishni. Ha, tepani ochib yopsa bo'ldi, yana O'zi chiqaraveradi. Bo'ladi. Mana do'stlar, bu endi anu jo'jalarimiz bor ekanda, ha? Jo'ja bop atalaga. Ya, jo'jaga, atalaga, molga ham ishlatsa bo'ladimi buni? Aha, atalaga solsa bo'laveradi. Molga shundoq bermaydi-yu, narigi сетка sida chiqarib molga bersa ham bo'laveradi. Bunisi qanaqa сетка? Bunisi kepak qilib beradi, un qilib beradi bug'doy. Voy, buni vakili ne, operator nima endi mana ular bilan? Bug'doyimizga ham bitta tushib qolibdi mana. Ha, bug'doyga mita tushib ketibdi, ha, bu. Endi bu mitalar ham chiqib ketar ekan, shu дробилка mizdan. Do'stlar, sizlarga savol. Mana bug'doy endi bular asosan to'g'ri дробилка shug'ullanadigan endi molmi? Mana shunaqa mita tushmasligi uchun bug'doyni nima qilib saqlasa bo'ladi? Shuni bilganlar kommentariy yozib qoldiringlar. Bizni uyimizda bir marta guruch olganimizda guruchga mita tushib ketganda aytishganda, hali miqni 5-6 miq tashlab qo'yish kerak deyishgandi. Yana nima qilsa bo'ladi buni yo'qotish uchun? Дробилка dan chiqarib yuboramiz. Endi buni aybi. Ha, endi buni yana bitta uslub ekan do'stlar, nobod mita bosib ketsa, дробилка dan shuni chiqarib olsalang, bu oqsil bo'lib, to'g'rilab bir maza qilib yuborar ekan, to'g'risi. Maydalinchi. Motorniga. Kepak qilib yuborar ekanda bu. Aha. So'tali makkani sovuramiz. Makka. Qo'y, operator makkani ko'rsatchi. Uni ham maydalab tashlaymiz. Maydalab tashlaymiz. Voy. Zo'r. Bunga kichikroq salafan qilib qo'ysa zo'r bo'lar ekan, buni changi nima qilsa. Bo'ladi. Mana do'stlar, haligi qo'y qo'y go'shti joyidan degandagi oqsil qo'shilgan bemalol metalari bilan chiqarib yubordik do'stlar. Bu endi o'sha hali qo'yga, molga, jo'jalarga Kepak holatda. Kepak holatda bo'lib qolar ekan-da, polni. Kepak holatda. Bu makkalari ham chiqqan mana aldashib. Makkalarni ham maydalab yuborgan. Xo'p, 220 ga bemalol ishlayapti. 220 ga ishlaydi xudo xolasa. Ho'lni ham maydalayveradimi? Ho'lni ham maydalaydi. Tak. Mana mo'nga bitta ko'rsataylik, mana unga olib keling, mana unga bitta ho'lni mana. Kakra salapanga upakovka qilingan. To'ktuning. O'zimizni ixtiro variantimiz. To'ktun narigi yuring. Mana yangi o'rib kelgan ho'l makka. Yana bitta qiziq tomoni do'stlar, bilasizlar, gohilar qopqog'ini yechib aralashtirish kerak, hali bo'shatish kerak ekan. Bular shuni yondan tiqib qo'ysalar ham bo'ldi. Qaranglar. Bo'ladi. Siloschi akalar, like qo'yib kommentariy yozmasalar endi o'libdi do'stlar. Sizlar uchun shikkalat narsada to'kilmaydi. Shuni bitta tuz bilan qo'shtirib orada tuz ham silosda ham tuzni maydalab tayyor pakovka qilib berganda birato'la. Salafan bilan shuni ko'tarib shiploqat yeri ko'mib qo'ysalar, pashasi sizlar uchun mana nima bo'lyapti do'stlar. Like qo'yib qo'llab-quvvatlang. Endi eng asosiy joyi mullajiringini yechib bilan bular turib jonivorlarni endi. Xo'p. Ishni yangi boshladik. Xudo xolasa, oshxona ochilsa ham birinchi bir kun bepulga ishlaydi. Xudo xolasa, shu videoyimizda arzon qilib chiqarib beramiz. 2 200 000 so'mdan qo'yib yuboramiz. 2 200 000 so'mdan. 3 milliondan sotilayotgan darabilka. O'zi 2 500 000 qo'yishimiz kerak. Yangi ish boshladik, duo qilib qo'yishadi. 2 200 000 dan chiqarib beramiz. Do'stlar, faqat cheklangan miqdorda mana shu darabilkalar bor. Tez zizdat aloqaga chiqamiz. Ulgigan ulgida, ulgimadi, ulgimagan ulgimadi do'stlar. Xo'p, endi dastavkasi qanaqa endi buni? Dastavkalarini xudo xolasa qilib beramiz, kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Birinchi 10 ta telefon qilgan odamga shundoq dastavkasini ham qilib beramiz. Birinchi 10 ta odamga dastavkasi bepul. Qilib beramiz. Javob. Vodiyga. Vodiyga do'stlar, vodiyga birinchi 10 ta odamga dastavkasi. Vohaga ham o'sha nimasini chiqarib yuboramiz. Xudo xohlasa vodiy dastavkasi chiqarib yuborib turib, ag'ini yengil qilib berishadi do'stlar. Endi ja bo'lsa 100 ming, 200 ming so'mga olib berishyapti. Uncha qimmat ham emas, xudo xohlasa. Puliga arziydimi? O'zim 2,5 million, 3 million reklama qilganman do'stlar, to'g'risini aytib beray. Tak что like qo'yib nima qilamiz? Bundan tashqari unaqa nima ham qilar ekansizlar buni? Garelka, atrabonka garelka. Bu motorchini biz hali metanga ishlatardik, buni nima qilyapsizlar? Motorchini o'zimiz yasaymiz. Motorchi o'zimizda chiqadi, o'zimiz armotkachimiz. Xo'p, atrabonka mashinadan chiqqan axlat yog'da yoqiladi. Mayda 10 ta skori bo'ladi. Mayda idish bo'ladi, hozir idishini qo'ymabmiz. Ha, tepaga idishi bo'ladi o'zi nimaniki. Maydan ko'tarib. Odam bo'yi yonadi, 1 metr yonadi. Soatiga 2,5 litr, 3 litr rasxod qiladi. 2,5 3 litr rasxod qiladi. Endi o'tiga qarab bo'lsa kerak-da. O'tiga qarab. Bu endi nimaga ishlaydi? Qatga ishlaydi bu? Atala pishirgani. Keyin katyonlarga ham olishyapti. Katyonlarga ham olishyapti. Keyin aynan sut pishiradigan zavodlar ham olyapti hozir. Keyin buni kattasi bor, bunaqa gaza bilan chiqaradiganlar bor ekan, suv ustidagi. O'shandan qilib beryapmiz. Bundan kattaroq bo'ladi ob'yomi. Bu nechi puldan bu? O'chirib turavering endi mana nimasini. Buni 1 milliondan O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bilan qilib beramiz. 1 milliondan do'stlar O'zbekiston dastavkasi bilan, ya'ni buni o'zbekcha qilib aytganda faqat vodiyda chiqarishadi, boshqa joyda chiqarishmasa kerak. Atrabon nima? Atrabonni olasiz do'stlar, o'sha nima deydi, ishlab chiqarish korxonalariga bemalol nimani qizdirish kerak bo'lsa, gazni o'rnini egallab beryapti. Endi gazchalik bo'lmaydi, lekin shu yo'lini topish to'g'risi. Biz ham o'zimiz ham газоблок reklama qilganmiz, ular ham mana shu suvni mashinada isityapti. Ha, mashinada isitishyapti. Ham isishyapti. Tez isitib beradi, ham КПД si, quvvati baland, do'stlar. Arzonga tushadi sizlarga, do'stlar. Mana shu motori mana yerda yog' bochkasi bo'ladi, 1 million so'm. Xo'p, buni Xitoyda motori bo'ladi, ikki дисковый qora motorchik bo'ladi, unda 700 ming so'm. Ha, u arzonroq bo'ladi. Arzonroq. Bunisini o'zimiz tayyorlaymiz, boshqalarga ham tayyorlab beramiz. Mana shu buni topish ancha qiyinroq. O'sha motori qimmat asosan. Buni motori qimmat. Endi buni скор i ko'p ekanda buni. 10 ta скор i bor. Buni 10 ta скор i, Xitoynikini ikkita скор i. Ikkita скор i bor. Ham buni ovozi past, narigini ovozi baland. Ha, uni ovozida ham farq bor ekan, do'stlar. Do'stlar, layk qo'yib qo'llaymiz. AJ Ecomax дробилка larda ustaxonaga kelganmiz. Mana shunaqa ustalar soni ko'payishi uchun, do'stlar, bular endi mehnat qilyapti, harakat qilyapti. Nimadirni o'xshatishyapti, nimadir o'xshamayapti, do'stlar. Mana buni ko'rsatayım, mana bitta narsani ixtiro qilib joyiga kelguncha, do'stlar, mana shu narsalar yarmi мусор bo'lib ketgan, ko'ryapsizlar. Qaysidir qilishgan. Bunaqa mana bu Zormonda apparat ham arzon narsa emas. Buni yasaydi, qiladi, o'xshamaydi, ishlatadi, ishlatmaydi. Mana shunaqa qilib harakat qilishyapti. Mehnat qilayotgani uchun, do'stlar, mehnatkash bolalar uchun layk qo'yib, kommentariyaga "Молодец, O'zbekiston" deb yozish eslaringdan chiqmasin. Xudo xohlasa, дробилка larga birinchisi 10 tasiga vizillat ulab, shu manimcha bu videoda u joygacha ko'rmagan bo'lsa kerak 10 ta odam, уже telefon qilgan bo'lsa kerak. Endi siz hali ham telefon qilmay o'tirgan bo'lsangiz, hali ham biz videoda layk qo'ymasa, подписаться ko'rmayotgan bo'lsangiz, uyat bu, do'stlar, uyat. Buni blogerda haqqi bor. Tekin bu, buni tekinda shunday bostirib, подписаться bosib qo'ysangiz, biz ham xursand bo'lib qolamiz. Kommentariyaga bosdim olib deb qo'ysangiz, inshaalloh mandan bitta yurakcha sizga bor от души. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana nima bor ko'rsatgan? Yana Nima? Hamma ko'pchilik alyumin motor bilan mis motorni so'raydi hamma. Nima farqi bor? Mana u Xitoyda o'zimiz отмотка qilamiz. Xitoyda alyumin simi, bu mis simi. Ikkovini ham emali bir xil bo'ladi, issiqlikka chidamligi. Lekin bu sim bilan bu simni farqi bor. Bu mis. Ha, bu mis, Bu alyumin. Bu alyumin. Turishidan bir Xitoy xil simi. ko'rinishi. Xitoydan olib keltiramiz buni ham. Bu motorlarga yangi o'sha Xitoydan o'zi o'ralib keladi o'zi. Заводской yangi Заводской motorlar. Keladi. Yangi Bu agarda biz birinchi bo'lib дробилка ni yuragi asosan motorda. Bir narsa bo'lsa, bizga keladi. Shu nechta дробилка ni o'rab beramiz, балансировка si chatoq bo'ladi. Yo motori kichkina qo'yib qo'ygan bo'ladi. Nima o'zimiz o'rab beramiz. O'shani alyuminni nima farqi bor deyapti. Alyumin bu yengilroq kelgani uchun yengilroq, motorda ham yengilroq keladi, yengilroq beramiz. Bitta narsani hisobga oling. Alyumin bilan misni nima farqi bor deydigan bo'lsangiz, agar sizni uyingizda tok o'ynaydigan bo'lsa, ya'ni 220 tiniq bas, 130, 120 bo'lib ketadigan bo'lsa, unda alyumin обмотка tavsiya qilinadi. Nima uchun? Chunki alyumin обмотка past tokda ham ishlayveradi. Endi lekin haligi misdaqa baquvvat ishlamaydi. Misni talabi faqat 220. 220 dan past bo'lsa, mis ishlamaydi, to'g'risini aytib beray. G'ing'illashni boshlaydi. Но mis 220 tiniq tok bo'lsa, baquvvat ishlaydi alyuminga nisbatan. Но aytyapman, uni ham, buni ham. Agar ham 220, ham alyumin bo'ladigan bo'lsa, u вообще bangillataveradi, to'g'risi. Но bitta narsa, o'shancha hisobga olinglar. Bitta alyuminligi ham bor, mis nimalar? Alyuminligi ham bor, misligi ham bor, albatta. Alyuminligi ham, mis bor. 300 ming so'm farq qiladi orasida. Ha, 300 ming so'm qaysi biri arzonroq endi? Alyumin arzonroq. Arzonroq 300 ming Bizga so'm. arzonroq keladi, o'shaning uchun arzonroq qilib Do'stlar, beramiz. Mana xohlasangiz alyumin oling, xohlasangiz mis oling. Uyingizga qarab turib, xudo xohlasa qilib Xudo xohlasa berishadi. Дробилка larga bir yil garantiya beramiz, motoriga ham 6 oy garantiya beramiz. Mabodo bu narsa ish ko'rsatsa, hamma запчасть i bor, ichida konditsioner bo'ladi, Ha, любой ni kontaklari bo'ladi, hamma yo'g'idan o'zimizda bor. Mana bu ham дробилка da, boshqalar дробилка sida kelgan motor, o'rab qo'ydik, o'rab berdik, buni olib ketadi. O'ralgan, bu ham kuyib qo'ygan, o'sha noto'g'ri pichab qo'ygan. Qilib motordan diqqat olmas ekanda. Motorga garantiya beramiz, xudo xohlasa. Do'stlar, O'zimiz konidasizlar. Shuni ichidamizu. Ha. Qo'llab-quvvatlaymiz, Pichog'i like haqida ham bir bosamiz. ma'lumot ko'rsatib o'taymi? Nima bor yana, gapiring. Pichog'ini ko'rsatib o'taylik. Asosan pichog'i. Hozir olib kelaman. Pauzani bosib turasiz, operator. Xo'p, pichoqlari shu holatda bo'ladi. Ikki xil pichoqda chiqyapti hozir дробилка miz. Mana bu quyma cho'yandan заводской моховой. Quyma quyishyapti. Xo'p, buni kilosi 9 kilo chiqadi. Mana bu 4 kilo, 5 kilo chiqadi. Bu o'zimiz Mana turli yasadik. лист dan o'zimiz lazerda kesib qilinadi. Effekti lekin mana bu 9 kilo bo'lsa, motorni o'zimiz amperni o'lchab, buni qo'ydik. Bundan og'irini qo'ysa, hozir 15 kilo, 20 kilolik deb chiqishyapti. Ular motorni qiynab qo'yadi. Buni o'zi aynan olganda ham to'xtatish ham qiyin bo'lmasa kerak, a buni. Buni bitta yurgizib olguncha motor baland amper oladi. Ha, baland amper oladi. Yurayotganda. O'shaning uchun buni qiynalib aylantiradi. Buni ham hisobini oldik. Buni aylantiraveradi. Sizlar hozir bundan og'ir bo'lib qo'yasizlar, ketsa, bundan qo'yapsizlar. Ikkovidan ham qo'yyapmiz. Ha, ikkovidan qo'yasiz. Aha, моховой so'raganlarga моховой, bundan so'raganlarga bundan beryapmiz. Qaysi birini xohlasa, любой ni qo'yib berasizlar. Lekin xizmati ikkoviniga ham yaxshi bo'lsa. Ikkoviga ham garantiya beramiz. Ikkoviga ham. Bundan og'ir qo'ysa, motorni qiynab qo'yadi. Ha, bundan og'ir qo'ysa motor. 10 kilo, 15 kilo qo'yyapmiz deb chiqishyapti. Endi ular biz o'zimiz motorni ichidaligimiz uchun bu yerda kuyib kelyapti. O'zimiz bilib, undan og'ir pichoqqa yopishmadik. Zo'r. Do'stlar, like qo'yib, qo'llab-quvvatlaymiz, gazini bosamiz.